Voy, yaxshimisiz? Yaxshimi? Voy, sovchilik keldimi? O, nima qilib sovchi kelsa? Tushunmadim, sen hozir xursand bo'lyapsanmi? Kuyov bola ham kelganmi? Alani, qizingizni bitta ko'rsak bo'ladimi? Voy, o'rgilik, bemalol. Qizim, choy olib kel. Hozir, oyijon. Stop. Shumi bo'lajak kuyov bola? Basharani qara, turshak. Turshak emas aka, g'irt latta-yu. Va, нормальный-ku. E, so'tak. Yo'l bo'lsin. A, mehmonlarga choy olib boryapman. O, hozir chiroyli kiyimlarda o'zingga qarab borsang, o'lib turgan ekan deb o'ylashadi. Ha, nima qilay unda? Qiz o'lib bo'lib qolmadimi? Voy, qizingiz qolib ketdilarmi? Uzr, hozir. A. Qizim. O, mana bu ko'ylak boshqacha chiqibdi. Makiyaj ham вообще удар. Блин, ужас. Jinnimisizlar, bu nima qilganinglar? Sovchilarning oldiga shunaqa boramanmi? Yo, yo, bunaqa bormaysan. Mana shu atir hidini ham yo'qotishimiz kerak. Uf, aka, shu paytda molxonada nima bor? Yo, yana ozgina ishla. E, ming marta tushuntirdik. Atirlarni sepib likillab borsang, ersirab qopti deb o'ylaydi. Ma, endi bemalol borsang bo'ladi. Ko'rdingmi, bu tabiiy-da. Fu, nariroq turing. Voy, qizingizni rosa maqtash. Voy, mani qizim shunaqa olifta. Ko'rinib turibdi. Voy, shunaqa o'ziga qaraydi. Voy, atirlarni aytmaysizmi? O'zi qizingiz nima ish qiladi? Ha, qizim Reskul maktabini bitirib, yaqinda medinstitutga kirdi. Ha, u maktabga 7-sinfdan 9-sinfgacha qabul qilinadi. Kimyo, biologiya va boshqa fanlar chuqurlashtirilgan holatda o'qitiladi. E, darslar yotoq rejimida bo'ladi. Qabul 10-iyundan 10-iyulgacha bo'ladi. Voy, kelajagi bor ekan, opa. Voy, qizingiz bizga yoqdi, o'zimiz kelin qilamiz. Voy, asalim, baxtli bo'ling. Men senga aytdim, yuziga anondan ham ozgina chaplikli deb. Ketdi mana.